Endi futbol o'ynaymiz. Biz kichkina maydon qildik, ataylab тренировка uchun. Nari katta maydonda katta bolalarimiz futbol o'ynayapti. Endi qaranglar, ukalar. Mana biz haligini FIFA qoidalarini o'rganamiz, amal qilishga harakat qilamiz. Hozir kichkina maydon bo'lsa ham ofsayd holati bor. Bu тренировка uchun bo'laveradi hozir. Keyin qaranglar, sizlar o'rganishlaring uchun bir narsani boshlashdan oldin qaranglar. Men bunday qilaman. Свисток chalamanda yashil kartani ko'rsataman, Davlat. Hozir ko'rsatyapman, hozir emas, hozir boshlamaysan, qara. Mana. Hushtak chaldimda, mana yashil kartani ko'rsatdim. Bu degani boshlashing mumkin degani. Bu siz boshlasang xato bo'ladi. Tushunding-a, Davlat? Tushunding-a? Keyin bolalar, bu o'yinimizda qo'pollik qilmaymiz. Qo'pollik qilsalaring, so'kinsalaring, mana sariq kartochka bor. Ko'ryapsizlarmi? Sariq kartochka. Yana qaytadan so'kinsalaring yoki qo'pollik qilsalaring, mana qizil kartochka bor. Qizil kartochka. Tushunlaring-a? Qizil kartochka olasizlar, o'yindan chiqib ketasizlar. Tushundilaringmi? Hozir endi o'yinimizni boshlaymiz. Boshlash uchun men hozir komanda beraman. Qaranglar. Yaxshi. Yaxshi. Burchakdan to'p tepiladimi? Yo'q, burchak bu nimagadir o'yinchimiz to'pni darvozaga tomon tepdi. Sal qoldi gol bo'lishiga. Tezroq bosh olib kel. To'pga o'tirma. Oy bola. Oy bola. To'pga o'tirma. Yaxshi. Yaxshi. Yo'q. Kimdan chiqdi? Boshla. Boshladik. Bu yoqqa qo'yib, yo darvozaning o'rtasiga emas, mana chekkadan tepib berasan. Ana shu yerdan. Aha. Burchakdan to'p tepiladi. Burchakdan tez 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 bor ol. Burchakdan to'p tepiladi. Burchakdan. Yo, Ahror to'xta, Ahror. Mana bu jing'ilni bu tarafidan qo'ygin. Orqaroq, orqaroq, orqaroq. Jing'ilni to'g'raydi. Ana shuni to'g'ray, naryoqdan, naryoqdan. O varatani burchagi, varatani to'g'rayidan. Mana naryoqqa, naryoqqa, naryoqqa ol, yana yarim metr nariroq, ozroq, ana shu tomonga. Aha, bo'ldi. Tepdik. Ahrorxon tepdi, Humoyinga berdi. Humoyin Islomga uzatdi. Islom darvozaga zarba berdi. Yana burchakdan to'p tepiladigan bo'ldi. Tezroq tepinglar burchakdan to'pni. Bo'linglar, bo'linglar. Beringlar. Burchakdan to'p tepilyapti. Islomga uzatdi, lekin nimadan qaytarib qoldi to'pni. Ahrorbek olib qo'ydi. Lekin outga emas, maydondan tashqariga chiqib ketdi. Nari komanda tashlab beradi. Burchakdan, aha. Yaxshi. Qaytar orqaga. Islom himoyada ham turibdi. Ham qoch, qoch, qoch. Yaxshi. Qizg'in olishib ketyapti, darvozabon tutib qoldi. Yaxshi. Xayrullohxon to'pni ushlab qoldi, xatarli vaziyatdan darvozani qutqardi. Bo'ldi, boshqatdan boshlab beringlar. Aha. Ketdi. Lay. Tezroq, tezroq, tezroq Shukurjon. Stop. Qo'yinglar. Qizil bering. Davlatbek. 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 Mana senga sariq kartochka ataylab ushlaganing uchun to'pni. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Tep. Jarima. Tep. Yo'q, sal qoldi gol bo'lishiga.